qishloq xo'jaligi sohasini rivojlantirishda Agrobank aksiyadorlik tijorat banki bir qator loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Jumladan, bank tomonidan Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida tashkil etilgan uzumchilikni rivojlantirish mavzusida o'tkazilgan ilmiy-amaliy seminar ham ana shu loyihalardan biridir. Mamlakat iqtisodiyotini rivojlantirishda qishloq xo'jaligi sohasi asosiy drayverlardan biri hisoblanadi. Ushbu sohani rivojlantirishda esa aksiyadorlik tijorat bank Agrobankning alohida o'rni bor. Sababi ushbu bank tomonidan qishloq xo'jaligi sohasini rivojlantirishda talay ishlar qilinmoqda. Jumladan, Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida tashkil etilgan bugungi o'quv seminarining asosiy mazmuni ham uzumchilik sohasini rivojlantirishga bag'ishlandi. Seminarda bank boshqaruvi, hududiy boshqarma boshliqlari, mutaxassislar, sohaga daxldor tashkilotlar va yetakchi olimlar hamda ilg'or fermerlar, tadbirkorlar, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Sohaning yetuk olimlari, ilg'or tadbirkorlar va fermerlar hududlardan tashrif buyurgan seminar ishtirokchilariga mahalliy uzum navlarining milliy brendlarini yaratish, bozorlarga chiqish orqali eksportni kengashtirish, yangi hosildor danaksiz navlarini yaratish, uzumchilik ilmiy maktabini rivojlantirish haqida ma'ruza qilishdi. Prezidentimiz tomonidan joriy yilning 7-iyul kunida uzumchilik sohasini rivojlantirish bo'yicha o'tkazilgan video selektorlarda bankga bir qator vazifalar yuklatilgan edi. Biz mana Agrobank tomonidan hozirgi kunda Oltiariqda ixtisoslashmagan tumanlardan 400 dan ko'p tadbirkorlarni jalb qildik va bugun bizni 4 kunlik seminarimizda bular bu yerda ham ilmiy, ham amaliy joylarga chiqqan holda uzumchilik bog'lari, uzumchilik agroklasterlariga tashrif buyurib, Oltiariqni uzumchilik madaniyatini, uzumchilik bilimini bevosita o'rganishadi va xudo xohlasa joylarga borganda bu loyihalarni amalga oshirib, qishloq xo'jaligida bir samaradorlikka erishadigan loyihalarni amalga oshirishadi. Seminar davomida fermerlar, tadbirkorlar sohaga oid o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Agrobank tomonidan uyushtirilgan Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida seminar treningda qatnashyapman. Men bundan behad xursandman. Bu bizga o'xshagan tadbirkorlar, fermerlar uchun o'z vaqtida qilingan ish deb o'ylayman. Masalan, men Qoraqalpog'istondan keldim, shu Oltiariq tumanida qilayotgan ishlarni ko'rib, bu yerdagi nimalarni, uzumzorlarni ko'rib behad quvondim. Bu yerga bizga qatnashayotgan mana professor o'qituvchilar tomonidan ma'ruzalar qilyapti. Ularga qiziqqan savollarni berib, Qoraqalpog'iston sharoitida qanaqa uzumlarni, sovuqqa chidamli uzum navlarini yetishtirishga shunaqa savollarni berib, o'zimga kerakli bo'lgan javoblarni oldim. Oltiariq tumanining umumiy maydoni 3500 gektarni tashkil etib, shundan 2000 gektarida yangi bog'lar barpo etilgan. Hozirgi vaqtda shundan 1500 gektar maydonda uzum yetishtiriladi. Yiliga 60 ming tonnaga yaqin uzum yetishtirilib, 45 yillik foizi eksport qilinadi. Seminar ishtirokchilari ana shu hududdagi uzumchilikka ixtisoslashgan Xayrulla Bahrom Boymat fermer xo'jaligiga tashrif buyurib, u yerdagi uzum navlari bilan tanishdi. Fermer xo'jaligi rahbari bilan suhbat qilib, o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Xayrulla Bahrom fermer xo'jaligi 2007 yilda tashkil etilgan. 2007 yilda tashkil etilganda betlar paxtazorida g'alla ekilardi. O'sha yilga kelib biz betda ma'lum miqdorini uzumzorga aylantirdik, uzum ekdik. Hozirga kelib 90 gektar maydonda uzum bog'imiz bor. Undan 20 gektari o'sha eski bog'lar, 70 gektari dohalasi yana ekilgan meva beradi. Bog'larimizda 20 dan ortiq uzum turlari bor. Hozirgi paytda uzumlarimiz pishgan payti, ularni uzib biz xaladeniga qo'yyapmiz. Dekabr, yanvar oylarida Yevropa, Rossiya davlatlariga eksport qilamiz. Shuningdek, seminar ishtirokchilari mevani qayta ishlab, alkogol va vino tayyorlashda ixtisoslashgan Fergena France qo'shma korxonasida ham bo'lishdi. Korxona yiliga 10 ming tonnagacha mevani qayta ishlaydi. Bizda tashkilotimiz Fergena France nomli qo'shma korxona MCZ shaklida 2012 yilda tashkil etilgan. 2012 yildan hozirgi kunga qadar 600 gektardan ziyod uzumzorlar barpo qilganmiz. Shu uzumzorlar ichida anorzorimiz ham mavjud. Boltiq bo'yi davlati, Xitoy davlatlari bizda mevalardan tayyorlangan tabiiy vinoga juda ham haligi katta buyurtma berishadi. Shuning uchun asosan mevalardan tayyorlangan mana anor, bexi, gilos, shaftolidan tayyorlangan tabiiy vinolarni shu davlatlarga eksport qilamiz. Quvvatimiz yiliga 5000 tonnadan 10000 tonnagacha qayta ishlaymiz. Bizni zavodimizda eman bochkalari mana mavjud, 15-chi yilda olib kelib qo'yganmiz. Bularga qaynoq mahsulotlarini qo'yib, uzoq muddatga saqlab, keyin quyib qadoqlab sotamiz. Xitoy davlatiga sotamiz bularni ham. Ma'lumot uchun Agrobank aksiyadorlik tijorat banki tashabbusi bilan bepul ta'lim beruvchi fermerlar maktabi ham tashkil etilgan bo'lib, u yerda yoshlarga ilmiy amaliy darslar o'tkazib kelinmoqda. Bundan tashqari bank tomonidan 100 kitob loyihasi doirasida bog'dorchilik, chorvachilik, dehqonchilik, qishloq xo'jaligi sohasiga oid 100 nomdagi kitob ham chop etilib, sohaga qiziquvchilarga bepul ulashilmoqda.